Salom, do'stlar, Rezok kanaliga xush kelibsizlar. Do'stlar, bugungi roligimizda sizlar bilan birgalikda Brawl Stars o'yinini o'ynab, maza qilib dam olishga harakat qilamiz. Do'stlar, video boshlanishidan oldin kanalimizga obuna bo'ling va videomizga like bosing va fikringizni kommentariyamizda yozib qoldiring. Короче, bu kanal birinchi ochilgan, yangi ochilgan. Qo'llab-quvvatlaysizlar deb o'ylayman, Rezok. Ja Brawl Starsda zo'r emasman, lekin normal o'ynasam o'ynayman. 1132 ta kubogim bor. Sizlarning qancha kubok bor? Kommentariyada yozib qoldiringlar. Ikkinchi akkauntim bor. Ikkinchi akkauntim. Mana birinchisi Rezok, ikkinchisi anaqa. Boshqa akkauntim ham bor. Unda 3115 ta kubok bor. Boshlaganimga 3 haftacha bo'lib qoldi. Нормально. Так. Mening eng yoqadigan brawlerim вообще так mana bu. Nani degan. Kechami qachondir tushdi. Eslolmayman to'g'risi. Zo'r ekan. Bu futbolga zo'r ekan. Futbolga yoqib qoldi. Brawl bu. Давай, birinchi o'yinni boshlaymiz unda. Ketdik. Так. Video yoqsa like bosinglar. Yoqmasa ham bosaveringlar. Давай, boshlaning. To'rtta odam kiritdi. Ha, bo'ldi, давай, boshlandi. Ketdi. Sal ovozimni baland qilsam bo'ladimi? Так, ularga ko'rmay qoldim что-то. Mayli, hech narsa qilmaydi. Voy, бля. И uzr, uzr, бля, so'kiryapman. Uzr, uzr, lekin uzr. Agar ora-orada so'kinib olsam, u asab buzadigan o'yin. Хорош, banana degani o'ldirdi. Oh, ana bitta kill bor. To'pni ber, to'pni ber, banana. Banan. Bu yoqqa ham berasan to'p. Давай, давай, ket. O, anu. Suv degani yomon. Ey, o'ldirib qo'ydi-yu. Давай, давай, qil, qil. Хорош, хорош, o'ldiryapti, o'ldiryapti, o'ldiryapti. Oh, biz tarafga kelyapti, kaptik. Ol, shaftoli. Mayli. Давай, gol. Ha, бля. Uzr, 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 uzr. Gol. Mana birinchi golni banana degan urib oldi. Yaxshi, banana zo'r o'ynayapti. Voy, бля. Yana so'kib yubordimmi? Narsa. Xo'p, yana bitta kill. Нормальный. Hozircha нормальный bo'lib turibdi. Na, yutdik. Kim urdi? Ben degan urdi. Yaxshi. Ikkita kill, bitta o'libmiz. Yaxshi, yaxshi. Birinchi o'yinga yaxshi. Так. Lekin mana bu personaj yomon yoqdi menga. Nani degan. Bu yuzta bunaqa berdi. Так, to'rttagina bunaqa konfet bor. Konfetni quti ochsa bo'ladi yoki qutini kuchaytirsa bo'ladi. Hozir narigi akkauntimni ko'rsataman sizlarga. Mana. Mana meni ikkinchi akkauntim. 3115 kubogim bor. И mana birovlar nechta bor? Bitta, ikkita, to'qqizta, to'qqizta, 10 ta, 12 ta, 15 ta, 18 ta, 21 ta, 24 ta, 25 ta. 25 ta birovlarim bor ekan. Mana bu Edgar judayam yoqadi. Kuchaytirilgan polli. Так, yana mana Roza degani ham yoqadi. И qani? Riko ham yoqadi. Riko qani? Roza bu Colt ham yoqadi. Riko, Colt, 8 bit. Короче, Stu yoqadi. Bu emas. Mana bu ham yoqadi. Mina. Hozir biz anaqamiz bu. Так. Yana narigi akkauntim kiraman. Bu uncha kuchaytirgim kelmayapti bu akkauntimni. Hop, yana bitta o'yinga kiramiz. Qaysi o'yin нормальный ekan? Xokkey o'ynaymiz. Uning uchun bizga Colt yoki yo'q, Colt emas. Rico'da o'ynaymiz. Skinni qaranglar. Давай. Tezroq kir, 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 tezroq kir. Soat 11 bo'pti. Давай kir tezroq, kir. Блин, kirsay. Kirdi, хорош. Telefonda o'ynayapman, afsuski kompyuterim yo'q. Telefonni ham ekrani qolgan. Tuzatishga pul yo'q, onasini ham ma'qul. Давай, ketdik. Хорош. Voy, бля, kil chopdi-yu. Бля, anuni bekor tushdi. Хорош, anu Edgar. O, хорош. Edgar zo'r o'ynayapti. Ismini ko'ra olmayapman. O, Fang keldi, Fang keldi, Fang keldi. Хорош, Edgar. Fang o'ynayapti, bizdagi Fang o'ynamayapti. Ya, endi o'ynayapti. Otib qoldi. Давай. Хорош, хорош. Qaytarlaring. Gol, 2-0, yaxshi. Давайте, давайте, давайте. Ma, ikkitada. Bittada ikkitasini qulatdik. Давай, давай. Golmi? Gol. Yutdik. Хорош. Nechta gol qilibmiz? 3tami, 4tami? Yo'q, ikkita qilibmiz. Ничего. Va, mana 1149 bo'libdi. Bitta karagitdan mayli. Ничего. Так. El Primo, Shelly, Nita, Pita, hammasi bor. Mana bu lekin zo'rroq qoldi Edgar. Qaranglar. Voy, бля, chiqsang. Mana buni berar ekanda mana u. Edgarni doktorini tekinga-da. Hozir 4 kun o'ynadim. И yana bir уже 2 kun o'ynasam Edgar doktorini berar ekan. И legendary star anaqa berar ekan, nima edi? O'shani berar ekan. Legendary bir narsa chiqadi. И doktor Edgarni berar ekan. Yaxshi lekin. 3 kun o'ynashim kerak, 2 kun. Xo'p, do'stlar, bugunga yetadi deb o'ylayman. Bu mening yangi kanalim. Yana bitta kanalim bor, u ham yangi ochilgan. Video yoqqan bo'lsa like bosing. Kanalimga obuna bo'ling. Ilk videoyim shu edi. Agar yana Brawl Stars haqida ko'proq video chiqarishimni xohlasanglar, like va kommentda обязательно yozib qoldiringlar va kanalimga ham obuna bo'linglar. Xayr, sog' salomat bo'linglar.